Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga kraskalash jarayonidan video qo'yib ko'rsatamiz. Ushbu darvozamiz hay tegishlida yasalgan bo'lib, Hoji aka, bu qalinligi qanaqa edi? Nechilik? 1,5 Profillari 1,5likdan, listlari 1,3likdan qilingan ekan. O'rtacha darvoza. Narxlari ham xalqimiz bop. Xudo xolasa kraskadan keyingi jarayonlarni ham ko'rsatamiz. Bu yoqlariga ham juda boshqacha ishlov berilgan. Bu yoqda shu darvozaga o'xshagan tayyori bor. Borib ko'rsataman. Kraskalar shu darvozamizga o'xshab chiqadi. Bu yoqlariga shunaqa chiroyli qilib gullar qo'yiladi. Ko'rishlaring mumkin. Beshikchalari. Sizlarga qanaqa darvozalar yoqadi? Izohlarda yozib qoldiring. Xudo xolasa ular haqida ham video chiqarishga harakat qilamiz. Obuna bo'lishni unutmanglar.